Iftorlikdan so'ng qaynoqqina choylar bilan ichishga ajoyib bo'lgan песочный shirinligimdan o'rgataman. 500 gramm unni разрыхлитель bilan aralashtirib, sitadan o'tkazib, aralashtirib olamiz. Ustidan 250 gramm "Щедрое лето" margarinini тёрка dan o'tkazib, крошка hosil qilib olamiz. 300 gramm qaymoq, bitta tuxum sarig'ini solib aralashtirib, qo'lga yopishmaydigan yumshoqqina xamir qorib olamiz. Xamirni salofanga o'rab, 20 minut tindirishga yuboramiz. Tingan xamirimizni kichkina zuvalalarga bo'lib olamiz. Endi esa ozgina un sepib, xamirlarni bittadan yoyib, ichiga варёный сгущённый молоко solib, videoda ko'rsatilgandek o'rab chiqamiz. Qizib turgan duxovkaga 170 gradusga 30-40 minutga pishirishga yuboramiz. Endi esa kremiga сгущённый молоко hamda варёный сгущённый молоко ni solib, yaxshilab bir xil massa bo'lguncha aralashtirib tayyorlab olamiz. Shirinligimiz iliq holatga kelganda kremlarini surib, ustini maydalangan yong'oq bilan bezatib chiqamiz. Bu shirinlikni yaqinlaringiz bilan ham bo'lishing, o'zingizga saqlab qo'ying.